Quladi, qarang, quladi. Voy bu, mashalloh, mashalloh. Har doimgi savol beryapsizlar-ku, qishda nimada yopasizlar? Mana tug'ildi, mana. Hech narsa yo'q, ko'ryapsizlar. Mana. Mana orqasi mana reshotka bo'yicha yotibdi. Orqasi yopiq emas, даже qo'yilib turibdi. Mana qorlar erib yotibdi. Bu tomon mana setka bo'yicha turibdi. Hali klyonka yopganimiz yo'q. Shunaqa. Mana yana bitta shalpan quloq tug'ildi. Yaxshi onasiga mehribonlik qilib qurityapti, xudo xolasa. Hozir mana chiqdi. Ulgurolmay qoldim tortib olishlarini. Bizda o'zi asosan tug'uruqqa aralashmaymiz. Prosta qo'zi kattaroqligi uchun bolalarga shunday tortib yordam berib yuboringlar dedimda. Bo'lmasa hozir qo'y bir 15-20 minut inqillab juda qiynaladi-da. Shuni yordam berib yuborilsa bir qo'ygan bir oson yengillik bo'ladi-da.